27 oktyabr kuni O'zbekfilm aksionerlik jamiyatining navbatdan tashqari yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda kinostudiyaning bugungi holati, mavjud kamchilik va muammolar muhokama qilingan. Bu haqda O'zbekkino matbuot xizmati xabar berdi. Korxonani sog'lomlashtirish va uni qayta shakllantirish yuzasidan taklif va mulohazalar tinglangan. Yig'ilishda tashkiliy masala ko'rilib, Hilol Nasimov boshqa ishga o'tgani munosabati bilan O'zbekfilm aksiyadorlik jamiyati direktorligi lavozimidan ozod qilingani ma'lum bo'lgan. Bundan tashqari jamiyatning moliyaviy iqtisodiy ahvolini tahlil qilish va kelgusida rejalashtirilgan ishlarni amalga oshirish bo'yicha ishchi guruh tashkil etilgani qayd etilgan edi.